vvalambor <laughs> assalomu alaykum zuhrtun us kanalining qadrli obunachilari sog'misizlar salomatmisizlar ortoqlar sizlarga bir <laughs> gaz ellik bor ekan akami sotmoqchi <laughs> ekan Mana shu gaz ellik uchda qisqagina ma'lumotlarni yetkazib yetkazamiz qolgan ma'lumotlarni biz yetkazib olmagan ma'lumotlarni egalaridan bemalol olishlaringiz mumkin ekrandagi nomerlarga telefon qilib video videorolikn diqqat bilan ko'rishlaringizni tavsiya qilardim chunki barcha ma'lumotlarni yetkazib yetkaziramiz qo'limizdan kelgancha. Video videoroligimiz yoqsa like bosish esdan chiqmasin kanalimizda mehmonlar Albatta obuna bo'lishni unutmang do'stlar keyini video rolikaimizni o'tkazib ubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'yishni unutmang agar kimdir sizlardan gaz ellik uch so'rayotgan aka ukalaringiz bo'lsa tanish bilishlaringizbo'lsa videoroligimizni поделиться qilib qh bo'laveradi qani bo'lmasam boshladik gaz 53. 1981 bir ming to'qqiz yuz sakson birinchi yilda ishlab chiqarilgan ekan moshina нахa ishga tayyor deb shunaqa deyapti kraska larini ko'ri turisia qilib qo'yilgan ekan motor bahorda qilingan ekan motorda aybi yo'q muammosi yo'q moy yemaydi deb shunaqa deyapti zil karobka razdatkasi bor ekan motor moy yemaydi dedik balonlari yetmish sakson foiz ekan moshina radiatori yangi qo'yilgan antifriz qilib qo'yilgan ekan moshina ressorlariga qo'shilgan ekan ressorlari moshiani o'zim mingan ekan akamiz o'zi mingan minishga tayyorlagan ekan o'zim minaman deb tayyorlagan ekan ramalari butun metan gaz balonlari bor narxiga keladigan bo'lsak narxini olti ming to'rt yuz dollar albatta kami bor ekan barter variantlarini o'zlari bilan bemalol kelishib olishlaringiz mumkin ekrandagi nomerlarga moshinani videoda ham ko'rib turibsizlar holatini mana salon qismlari tepalarida obshivкаlar tepada barlari bor ekan balonlarini ko'rib turibsizlar balonlari ham yaxshi holatda nima deymiz yana mana moshinani videoda ko'rganlaringiz shu moshina narxini aytdik olti ming to'rt yuz dollar moshinani manzili andijon viloyati paxtabod tumanida ekan yana telefon qilsalaringiz to'g'ri adresni mahalla qishloqni bemalol aytsa borib ko'rib sotib olishingiz mumkin ma'qul bo'lsa bemalol telefon qilingizlar videorolik yoqsa like bosish esdan chiqmasin yana bir bor aytaman kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang do'stlar agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa bizlarga mana bu ekrandagi nomerlarga reklama xizmati deb qo'yilgan nomer bizni nomerlarimiz telefon qilishlaringiz mumkin kanalimiz orqali nimadir olib nimadir sotsalaringiz biz bundan albatta xursand bo'lamiz chunki kanalimiz orqali juda ko'pchilik aka ukalarimiz sotyapti texnikalarini texnika qo'yib yangi tadbirkorlar mahsulotlarni reklama qilyapti albatta rezultat bo'lyapti oshaning uchun sizlar ham reklama xizmatimizdan foydalaningizlar bizni kanalimizni rivoji uchun layk like bosib qo'ysalaringiz bo'ldi sizlardan faqat layk like, kommentariya o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlarizni so'rab qolamiz do'stlar sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar mana shu ekrandagi nomerlarga boshidagi nomerlarga egalariga telefon qilaverasizlar bu reklama xizmati deb qo'yilgan bizni nomerimiz undan oldingi nomer moshnani egasini nomeri sog' bo'lasizlar salomat bo'lsizla keyingi videoroliklarda ko'rishguncha